Assalomu alaykum. Xalqaro maydondagi muhim yangiliklar tafsiloti bilan huzuringizdamiz. Amerika ovozi studiyasida men Nasiba Tohir. Xalqaro Qizil Xoch qo'mitasi G'azo sektoridagi falastinlik dehqonlarga minglab bodom ko'chatlarini ulashmoqda. Isroil chegarasida bu dehqonlarga qarashli yerlar va hosil oxirgi urushlar paytida payhon qilingan. Xalqaro Qizil Xoch Isroil bilan ixtilof paytida boridan ayrilgan fermerlarga yordam tariqasida ko'chatlarni tarqata boshladi. We are distributing 4,000. Bodomning 5 navidan naq 4,000 dona ko'chat ulashyapmiz, deydi tashkilot xodimi Mamadou Sow. Yarim asr oldin Falastin daromadining yarmidan ko'pi aynan qishloq xo'jaligiga to'g'ri kelgan edi. Lekin yillardan beri davom etayotgan nizo bois bugun agroxo'jalik yalpi daromadning faqat 5% ni tashkil etadi. Isroil bilan chegarada tinimsiz otishmalar va yerlarga yo'lab bo'lmaydi. Dehqonlar ilojsiz. احنا على مسافة 700-800 متر من سلك التحديد. Isroil bilan chegaradan 700-800 metr naridamiz. Har kuni o'q uziladi, har kuni otishma. Lekin baribir hosil yetishtirish kerak. Hayotimizni xavf ostiga qo'yib bo'lsa ham shunga majburmiz, deydi dehqon Mavan Abu Marib. G'azodan qulupnay, gul, sabzavot va baliq eksport qilinadi. Sektor Isroil blokadasi ostida yashaydi va faqat kam miqdorda qishloq xo'jaligi mahsulotini chetga chiqarishga ruxsat bor. Hosil portlashlar va olishuvlar oqibatida payhon qilinganida eksport qilishga mahsulot ham yo'q va sektorning qarzi oshib boradi. Xalqaro Qizil Xoch mana shu kamchilikni imkon qadar qoplashga urinib, bodom ko'chatlarini tarqatyapti. Shimoliy Koreya rahbari Kim Chen In uning armiyasi yadro qurolini qo'llashga shay ekanini aytmoqda. Pxenyan shu tariqa BMTning oxirgi sanksiyalarga javob qaytardi. Xalqaro tashkilot kommunistik davlatni yadro va raketa sinovlari uchun shu hafta keng ko'lamli sanksiyalar bilan jazolagan edi. Kim Chen In xususan g'anim davlatlarga hujum qilishini aytib ogohlantirgan. Yaponiya bosh vaziri Shinzo Abe Okinawa orolidagi Amerika harbiy havo bazasini boshqa joyga ko'chirish jarayonini vaqtincha to'xtatdi. Abe ma'muriyati Okinawdagi Futenma harbiy havo bazasini aholi kamroq yashaydigan hududga ko'chirmoqchi. Biroq mahalliy aholi harbiy baza oroldan butunlay ko'chib ketishini xohlaydi. Okinawa ahli harbiy bazaning shovqini, harbiylar sodir etayotgan jinoyatlardan shikoyat qilib keladi. Gretsiya va Makedoniya chegarasida o'nlab och-nahor, g'azablangan muhojir va qochoqlar qayerga borishni bilmasdan toqati toq bo'lmoqda. Qochoqlarning aksariyati suriyalik, iroqlik va Shimoliy Afrikadan. Ular Gretsiyadan nariga o'ta olmayapti. Yevropa davlatlari mintaqaga oqib kelayotgan bu odamlarni kiritmaslik siyosatiga zo'r bergan. Makedoniya rahbariyati chegaralarni ochish niyati yo'q. Gretsiya rasmiylari shu hafta Yevropa Kengashi prezidenti Donald Tusk bilan gaplashib, qochoqlarni qabul qilishdan bosh tortgan davlatlarni jazolashga undadi. O'rta dengizni kechib kelayotgan muhojir va qochoqlarning birinchi to'xtash manzili Gretsiyadir. Amerikada prezidentlikka sobiq nomzod respublikachi Mitt Romney Oq uyga intilayotgan tadbirkor, reytinglarda oldinda ketayotgan Donald Trumpni nishonga oldi. His bankruptcies have crushed small businesses. Uning kasodga uchragan loyihalari qancha? Trumpni deb ishidan ayrilgan fuqarolar, kichik bizneslar qancha? U biznes imperiyasini yaratmagan, mol davlati oilasidan meros qolgan, deydi Mitt Romney. Romney fuqarolarni respublikachi boshqa nomzodlarga imkon berishga undadi. U Trumpni Amerika kelajagi uchun tahdid deya qoraladi. Mitt Romney Donald Trumpni telba va yolg'onchi deya ta'riflamoqda. Trump nazarida esa prezident poygalarida mag'lub bo'lgan arbob fuqarolarga kimni saylash yoki saylamaslikni o'rgatmasligi kerak. Hozircha shu xabarlar va lavhalar bilan saytimiz amerikaovoz.com, shuningdek ijtimoiy tarmoqlarda tanishib borishni unutmang. Washingtondagi studiyamizdan men Nasiba Tohir bo'ldim. Salomat bo'ling.